Diqqat, diqqat. Aziz yurtdoshlar, agarda siz tadbirkor yoki hunarmand bo'lsangiz, O'zbekiston-Rossiya yo'nalish bo'yicha yo'lovchi tashish xizmatingiz bo'lsa, unda biz sizga Vodiy savdosi kanalida reklama xizmati yo'lga qo'yilganligini e'lon qilamiz. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 796 56 77. 796 56 77. Yana bir bora assalomu alaykum aziz muxlislar, barchangizga oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Ushbu videoroligimizda Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3, Lacetti, Niva va Matiz avtomashinalar narxlari bilan tanishishingiz mumkin bo'ladi. Rolik yoqsa bitta-bittadan like'ni bosib, kanalni tanishlarga podelitsiya qilib qo'yasizlar degan umiddamiz. Aziz do'stlar, rolikni oxirigacha ko'ringlar. Arzon va variantli avtomashinalar ushbu roligimizda juda ham ko'p, oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. Demak, rolikni boshladik. Nexia 1 so'ragan do'stlarimiz uchun Nexia 1 avtomashina 2004-yil, 15% kraska. Suyagi butunmi yo'qmi? Butun, suyagi. Toshnimi? Sizning yonida parot to'maymizmi? Ushlab turing. Qo'yib yuborish yo'q-a, men qo'yib yuboraman. Son stramblor ushlab turing. Son stramblor, lyux kondisioner ishlayaptimi? Yo'q, ishlamayapti. Nima qilish kerak? Kondisionerni qo'yish kerak. A? Bo'ldi, akkumulyator, rul gidravlika, metanmi, temir? Temir beton pompa yaxshi-yu, man chokda sal bo'lgan ekan. Yoping. Balonlar o'rtacha. Hadoy qanaqa aka? Hadoy yaxshi. Hadoy yaxshi. Dokumentchi. Dokumentchi. Telefon sovg'a qilamizmi? Not 7 oling. Chexol, gazon. Alyuminiyum qilamiz. 779 ming so'm. Yuribdimi? Olmasinlar. Shunda qilib turasiz. Orqani olib qo'yamiz. Kaptar uchiryapsizmi yo qulayapsizmi? Hozir. Dam olib turgan ekan-a. 2004. 7079 so'm deb hazil qildim. Kilometr demoqchi edim. Aha. Bo'ldi, kelavering. Ya, bu 90 talimi? 90 tali ekan. Pol yaxshi, zapas. Yedirilib ketdi, halqali bor, ha? Kelingchi. Kelingchi. Keling. Narx qanish kerak qilib aytingchi, tezroq sotaylikchi. Qanish to'yerimiz yaxshi-da. Yo, qana bo'lasiz. 4200 kami bor deylik, jicha kami bor deymiz. Hop. 4200 da. Jicha kami bor, chut-chut. Har doim ketkizib o'rning. Variant beramizmi yo'qmi? Variant yo'q. Beramiz. Bankga beramiz. Bankga kelib so'raymiz. Keng bo'p. Nima, yarim puli bor, bankdan pul olsangiz bo'laveradi. Yog'ini kam ketigini pishiraveradi. Qani nomerni ayting. Nomer. Nomer 90lik 550 1 64 76. Telegram nima bormi? Qaydanmiz? Chustdan. Ey, maladiz. Mana sizlarga Nexia 1. Stanloy rang Nexia 2 so'raganlar, mana sizlarga Stanloy rang 2009 1.6 motor, rul gidravlika, akkumulyator yaxshi. Temir metanmidaki? Temir metan. Suyaklar butun, mana shu o'zida bor, qolgan joyi toza. Buni ham ichiga o'tmagan ekan, a? Yaxshi, chotki. Aka, dokument qanaqa endi sizda? Xolasa generalni xolasa avtomobil. Zo'r aka, yurgani qancha yurib qo'ydi? 245 ming yurgan. Xo'p. Demak, chiqol bor, lelonim qo'yishingiz kerak. Adi sistema bor. 245 ming yurgan ekan. Ana jekichan. Sharlar yaxshi. Hadoy qana dedi aka? Hadoy zo'r. Ha, pol. Pol mana. Yaxshi ekan. Zapas yo'q ekan. 100 tali temir metan. Mana tikda katta-katta kolonkachalari bor. Aka, o'zidan qolar gap yo'q. Mo'jizangizga yaqin qilib ayting, tezroq sotib yuboringlar. Har dori bor. Ketqizib yubormaylik. Aka, 45ga berma. Bermadingiz. Jinimini qo'shsa oldiga qarab. Variantga bermadingizmi yo naqdga bermadingiz? Naqdga bermadingiz. Yetmas. Qo'shsa ozmas. Bankka mol beraveramiz. 3000. Yetmaganiga bankka mol beraveramiz. Bo'ldi. 5000 so'm kami bor. 4,5 ming so'mga bermadik. Bir 3 ming, 2,5 ming puli borga bank olib beraveramiz. Bitta savol, nima chiqimi bor?
Minish kerak. Moy yemayaptimi motor? Moy yemayman. Haliga aka dalivkadan dalivkagacha endi bir 100 gram yeyishi mumkin. Ozdan yoqqacha. E metani bor, любой mashina yeydi uni. Unaqangi rasxoti yo'q uni. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 91 lik. 697. 0343. 0343. Qaytdan edik? Qo'qondan. Dangara degan joydan. Qo'qondan. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin aka. Charchamanglar. Mana sizlarga. Xo'p aka, 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalar qatlada dedik. Kraska toza. Toza, petrol yo'qmi? Yo'q, radni. Umman-a? Xo'p. 2010 lyuks konsena ishlayaptimi? Super konsena ishlayapti. Vatsar akkumulyator zo'r, rul gidravlika. Gidravlik. Motor moy yeyaptimi? Yemaydi. 1.6 motor moy yemayapti. Konsena ishlayapti dedik. Temir metan? Temir metan. Temir metan. Aka, kapot yopib qo'ying, chiroyli bo'lib tursin-chi, ko'rsataylik. Balonlar yaxshi aka. Hadoylar qanaqa? Hadoy zo'r. Go'zal. Qancha yurib qo'ydi endi bunimiz? 267 000. 267 000? Bir qo'l 2010 yil olingan o'zimiz. Bir qo'l minilgan aka. Ana bolalar, akalar, ukalar. Sidena chiqol taqib olamiz, poligi bor, go'zal. Richard qo'yilgan. Zavodskoy ADS sistemasi ishlayaptimi? Ishlaydi. Video registratorni olib qo'ymaymiz, ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Berib yuboramiz. Sovg'a. Oladigan odamga. Ha. Temir metan dedik, 100 talik. Yangi qo'yilgan. 100 talik, zo'r. Oldi bitta ko'rsatib qo'yamiz. Demak, orqadan KAMAZ kelib suzmagan, yaxshi. Yo'q, yo'q. Zapasi bor. Dokument o'zingizlarda endi? Nomimizdan bir qo'l. Endi aka, o'zingizdan qolar gap yo'q. Mo'jalga yaqin qilib ayting, sotib o'raylik. Qardor, na qardor bor. Qimmat aytsiz? Olmaydi. Yo'lda qilib ayting o'shanga, tog'a. Ayting. 5200 deyapmiz. 5.5 deyapsiz-ku? Ichib o'tib beramiz. Kelishamiz, ha? Variant beramiz naqdmi? Naqd beramiz. Naqd. Lekin bayqa beraveramiz. Beraveramiz. Unga kelishaveramiz. Xolasini 2000 olsin, xolasini 3000 olsin. Kam ketingni gaplashaveramiz. Bir qo'l minilgan Nexus 2 sizlarga. Telefon nomer. 99 li. Aha. 291. Ha? 55 57. 99 li 391 55 57. Qaytdan edik? Namangan shahar. Shahar do'zdan. Bozorlar bersin. Do'stlar, Nexus 3 so'raganlar uchun Nexus 3 bir emas, 2 ta avtomashinasi. 3 ta. Yana bor. Oqi ham bor. Uni ham aytib o'tib ketaveramiz. Bu 19. Buni yil yurgani qancha? 5000. Narinikchi? 19000. Bu 5000, u 19000 yurgan. U polni navorot. Sekin ko'rsatib turamiz. Bundan boshlaymiz. Kraskani toza dedik. Bom metan? Benzin. İkalasi ham benzin. Pulti bor ekan-a buni. Pulti bor. Balonlar yopyangi. Bu 5000 yurib xolos. Nimani aytdingiz? Ishtima aytmaymiz, benzin dozi. Toza deyapmiz. Narigini ko'rsataveramiz, navorotlari bor ekan. Bu mana bittasini ko'rsatdik. 19 5000 yurgan top toza benzin dozi. Yana bitta 19. Bunisi 19000 yurgan polli navorot, sakadiski, nejigar pulti bor. Chiqib olatlar qilamiz mana. Tanirovkalar bo'lgan. Oo, ichlarini. Udaro tog'a. Yomon mehr berilgan ekan, cho'tki. Mashina faqat meniki. Maza havas keladigan ekan, ha? Hozir o'tib ketdilar. Orqasidan ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Ha, ochaveringam, tog'a. Go'zal, tushmagan, ha, tog'a? Tushmagan, zo'r. Ikkalasi ham tushmagan. Bo'ldi. Bunday ham bunday. Qani, tog'a, qani, oldiga o'taylikchi, narxini aytamiz. Variantga ham beraveramiz. Bo'ldi, mana unga qancha puli bor, olib ketaversin. Ikkalasi ham 3.5 mingdan puli bor odam olaveradi. 3.5 mingdan puli borlar, kelib olib ketaversin. Beraveramiz. Qanchaga? 1 yilga, 2 yilga. Bank beramiz, 2 yilga, 8 yilga, 1 yilga, 3 yilga. Xolasi yo'q, xolasi yo'q, ha? Bo'ldi. Demak, bunisini puli nech pul, bunisiniki nech pul? 9200. Bu 9200, bu 9000. O'tib beryapmiz. Arzonga beramiz, xudo xolasi. Bo'ldi. Lasetti 12, toza bo'lgan, qarasiz. Bu Lasetti toza, yili nechchi? 12. 12. 200 ming yurgan. Top toza. Pozitsiya 2. 2. Monitorlar bor. Bor, bor.
200 bin deyapmiz. Xo'p. Metanbom yo'qmi? Bor, bor. Bor. Chixollari zo'ridan gazon polik. Monitor sensorli. 200 bin yurgan dedik. Malibu rul. Bagajni ochdik. Holati go'zal. Zo'r holatda. 100 talik. Zapas balon. İkinci pozitsiya dedik. Mana. Tog'a Lacetti'nin narxi nech pul? 8200. 8200 deb beramiz. Nega? Buni narxini 9000, narigini 9200 dedik. 3000 dan puli bo'lsa, olib ketaversin. Aytga o'tamiz alohida. Tog'a, nomeringiz aytib yuboring. 93 93lik 211 81 20 81 21 bo'ldi. O'z nomeringizmi bu tog'a? Qaydan edik? Chortoqdan. Sog' bo'ling. Endi mapni topib qo'yaman. Olan o'tkizori. Do'stlar, mana Niva so'raganlar bo'lsa, sizlarga Niva'ni zo'ridan ko'rsatamiz. 2008 edi. Kraska ham toza dedik. Kraska toza. Xo'p, bardo qizil rangda ekan. Ha. 2008 dedik. Buni konditsioner yo'q-a? Bormi konditsioner? Qani konditsioner? Ha, bo'ldi, bor ekan mana. Konditsioner bor. Ishlayaptimi ish qilib? Ishlaydi. Rul gidravlika. Rul gidravlika, yangi akkumulyator, motor. Ochildimi, ochilmadi? Yo'q, ochilmadi. Ochilmadi. Moy yiyaptimi, yemayaptimi? Yo'q, yemayapti. Bo'ldi, oldini yopib qo'ying, chiroyli bo'lib tursin. Balonlar qanaqa, hadoylar? Yaxshi ekan. Hop. Yaxshi. Hadoyda ham zo'r dedingiz-a? Nima bu ochish? Xullas, do'stlar, mana sizlarga Niva so'ragan. Qancha yurib qo'ydi? Salon. Salonlar kojinli. Kojinli salon. To'rtta bo'lan top dedi. Ishlayapti valdi sistema? Ishlaydi. Xo'p, to'rtta bo'lan yaxshi. 2008. 1.6 ekan motor. Shunga bo'lgan ekan mashina. Mana Niva so'raganlar uchun Niva avtomashina 2008. Qani aka? Boyiga aytgan bahosicha tikroqdi. Mo'jilga yaqin qilib ayting, tezroq soting. Maqsad sotish. Na xaridorlar ketqizib yubormang. 56 daga beramiz. Necha o'tib berasiz? Yo, oxir 56. Kim chuqurib berasan endi? Nima demay? Xo'p, 55 deb beramiz. Ha, bo'ldi. 56 kami bor deylik. Bor. Yo'g'ini gaplashaverasiz. Variant beryapsizmi, bermayapsizmi? Yo'q, variant yo'q. Naqdmi? Bitta savol, nima chiqimi bor? Mashina nima chiqimi bor? Gaz qo'ysangiz bo'ldi. Bo'ldi. Hozir benzin qancha yuryapti u? Pulti ham bor ekan-a? Bor. Olib qolmaysa ish qilib. Ishlang. Berib yuboramiz. Gaz qo'ysin, bo'ldi, boshqa chiqimi yo'q. Yo'q. O'zingiz nomingizdami, generalidamisiz? Generalman. Generalli? Ha, generalli beraverasizmi? Qilib beraverasiz? Bo'ldi. Demak, 5600 so'm kami bor. Telefon nomerini ayting. 94lik. 506 12 43. Telegram imo bormi? Bor. Qaytdamiz. Shahrda o'zidan. Shahrda o'zidan. Salomat bo'lasiz. Yili nechidiz? 2009. Kraskalar qanaqa? Kraska yetib yetiga sepib, ustiga perexod qilib lak sepilgan. Hop. Suyaklari? Butun. Butun. Bo'ldi, 2009 suyak butun. Yurganini aytib qo'ying. 213000. Super konditsioner. Hop, konditsioner ishlayapti? Ha, ishlaydi. Rul gidravligi? Ha. Motor moyi ishi? Yemaydi. Yemayapti, rasxod yo'q. Yumshoq. Akkumulyator yaxshi, yumshoq bo'ldi. Bo'ldi. Sekin ko'rsatib turamiz. Hadoyda gapiring aka. Hadoy zo'r aka, yumshoq. Hop. Dokument qanaqa, dokument o'zingizda yo? O'zimizga qarashli, xola generalni olib, oformlayni bo'laydi. Hop. Chuqul taqib olamiz. Ha. Polik bor.
213.000. Audio sistemi. Şile yaptı mı kendine? Ha şile aynen. Çok kız. Yaşlı rezin alayım yaşlı. 65 tali mi etten? 75. Ya 75 tali. Ettim bu uzun aken dedim. Yani yakında olmuşsan geldi. Hop. Bitti savol aki. Ne mi çıkımı bu bunu? Çıkımı yok don kolluk aki. Olup yazık uyur olsun. Bitti çikol kılınladı bu oldu aki. Çikol bu oldu. Şette kutu yaptı. Şimdi boyu geldiğim o cici tıkırağıdı. Ne kardor var? Kardordu kit kızı var mı? Bari edip gitmezsin. Yolu da kılıp ettin kardor tezli de alıp gitsin. Yerimiz zingir okulu. 3400 notu veremiz. Bakalım, otu veremiz. Nak pulu borgu, otu veremiz. Variantçı. 2000 pulu borgu, kilişemiz. Nak pulu 3600 kem var diyen mi? 3400 son kem var. Hadin, hadin, hadin. 2000 pulu borgu. 2000 pulu borgu. Eğer hal uçulu olsa, variant veremiz yok, onu kilişemiz. Ne çoğu veririz? Çoğu veririz. Bir lira. Bu oldu. Telefon numarı da ettin. 90'lı 641 2013. Kaydansız? Naman şahar Lola. Şahar dozdan. Telegram'ı mı? Bor. 2400 çüt çüt kama bor. Variantı 2000 pulu var ya. Yablaşılıyor abi. 2400. Bol.